Volkswagen Xitoyda har yili 4 milliondan ortiq avtomobil ishlab chiqaradi. Uning jahon savdosida oshiqolchi bo'lishida bu yerdagi zavodlarning o'rni katta. Faqat bittasidan tashqari. Bundan 7 yil avval Shinjonda ochilgan bu zavodning boshi g'alvadan chiqmay qoldi. Zavod cheksiz cho'l va Xitoyda so'nggi yillarda qurilgan qamoqxonalar tarmog'i bilan bir chiziqda kesishadi. Shinjon uyg'urlari va boshqa etnik ozchiliklarning ommaviy qamoqqa tashlanishi va ularni to'p-to'p holda tashilganini ko'rsatuvchi tasvirlar inson huquqlari toptalishi borasidagi muammoni yana kun tartibiga chiqardi. Endi Volkswagen o'zini himoya qilishiga to'g'ri keladi. Ushbu da'volardan xabarimiz bor va u bizni qattiq xavotirga soladi. Shu vaqtgacha bizni ta'minlayotgan biror shirkat yoki odamlarimiz bundan jabr ko'rmaganini tekshirish uchun jiddiy choralar ko'rdik. Hozircha biror dalil topmadik. Shinjondagi zavodingizning birorta ham ishchisi jamloqda bo'lmagan deb aniq ayta olasizmi? Birorta ham shirkat bunga amin bo'la olmasa kerak. Qilayotgan yagona narsamiz tadbirlar olayapmiz. Agar amin bo'lmasangiz, nega bu yerdan ketmayapsiz demoqchiman. Bunday deb o'ylamayman. Menimcha, dunyoning turli davlatlarida biz Volkswagen'da ko'rishni istaganimizdek barchasi ko'ngildagidek bo'lavermaydigan holatlar bor. Biroq Shinjon shunchaki boshqa yer emas. Xitoy tomonini rad qilsa-da qayta tarbiyalash va ishlash lagerlari nemis fashistlari tomonidan tashkil qilingan va urush davomida majburiy mehnatdan keng foydalangan shirkat uchun og'ir savollarni paydo qiladi. One prominent German politician. Mashhur olmon siyosatchisi kompaniyangizni Shinjondagi totalitar do'zaxni dastaklovchi vijdonsiz shirkat dedi. Bu kabi izohlar yangrarkan zavodni yopib ketish fursati kelmadimi? Zavodning ketishi jiddiy qaror. Xitoydagi tariximiz nafaqat shirkat foydasi uchun, balki odamlar va jamiyat manfaati uchun ham rivojlanishimiz mumkinligini ko'rsatdi deb o'ylayman. Zavod saqlab qolinganda obro'siga qancha putur yetmasin, Volkswagen agar uni yopsa, o'zi qattiq qaram bo'lib qolgan Xitoy hukumati g'azabiga uchrashini yaxshi tushunadi.